Assalomu alaykum azizlar. Bugungi tarixiy joylarga qiladigan sayohatimiz manzili Piskent tumanidagi o'zining alohida o'rniga ega bo'lgan Mingtepa tarixiy arxeologik yodgorligi bo'ladi. Marhamat. Mingtepada olib borilgan arxeologik tadqiqotlar natijasida sopol idishlar, mehnat qurollari, hayvon suyaklari va kundalik hayotga oid buyumlar topilgan. Bu topilmalar Mingtepada qadimgi aholining o'troq hayot kechirganini hamda dehqonchilik va hunarmandchilik rivojlanganini ko'rsatadi. 20-asrning 80-yillarida olib borilgan hududlarni o'zlashtirish natijasida Mingtepadagi ko'plab tepaliklar o'zlashtirildi va ularning o'rnida juda katta maydonni egallagan bog'lar, uzumzorlar, mevazorlar, shuningdek maktab qurildi, bog'chalar hamda oilaviy shifokorlik klinikalari, do'konlar va aholi yashash punktlari bunyod etildi. Assalomu alaykum buvijon. Alaykum assalom. Menga tumanimiz tarixi haqida bilgan ma'lumotlaringizni aytib bersangiz iltimos. Xo'p, yaxshi. Piskent tumani qadimda shu Iloq davlatini ko'zga ko'ringan tumanlaridan hisoblanadi. O'sha davrda Piskent tumani nihoyatda katta bo'lgan. U Biskent 30 ta qala yoki 30 ta shahar degan ma'noni bildiradi. Sharqdan Olmaliq atroflari ham, g'arbdan Oqqo'rg'on tumanlari ham o'sha davrda Piskentga qarashli bo'lgan. Piskent o'sha davrda ham hozirgidek nihoyatda shirin shakar mevalari, qazilma boyliklari bilan boy bo'lgan tuman hisoblanadi. Joylarda oltinlar ham, oltin kumushlarga ham boy bo'lgan. Piskent tumanida juda ko'p qadimgi joylar bor. Shularda Piskent tumani tarixiy joylarga ko'p deb eshitganman. Aynan o'zimizning tumanimizda ham bir nechta tarixiy qadamjolarimiz mavjud. Keling, shulardan birortasi xususida, misol uchun Mingtepa tarixiy arxeologik yodgorligi haqida ham o'zingiz bilganlaringizni yoki eshitgan ma'lumotlaringizni biz bilan o'rtoqlashsangiz. Marhamat. Mingtepa qadimdan ko'p tepalilardan iborat bo'lgan joy bo'lgan. Mani bobolarimning aytishlari bo'yicha Mingtepa tepalarda qabr bo'lgan deyilgan. Bu haqiqatga yaqin ekan. Men keyinroq tarixiy manbalardan o'qiganim bo'yicha haqiqatdan ham bu joylar mozor bo'lgan ekan. 20-asr boshlarida rus arxeologlari kelib tekshirgan paytda bu joylardan sandonlar chiqqan. Sandonlarning ayrimlarida qurollar bilan ko'milgan, ayrimlarida ko'zgu, Xitoyda ishlab chiqarilgan ko'zgu, munchoqlar bilan ko'milgan. Bu narsalar nimadan dalolat beradi buvijon? Bundan ko'rinib turibdiki, o'sha paytda ham ayollar alohida sandonga solingan, erkaklar esa alohida sandonga solinib, qaysi biri erkak ekanligini, qaysi biri ayolli sandon ekanligi mana shu taqinchoq yoki bo'lmasa qurollardan bilish mumkin ekan. Demak, o'zlari ishlatgan xo'jalik buyumlari birgalikda qo'shib ko'milgan. Birgalikda qo'shib ko'milgan. Bu qadimdan boshqa joylarda ham, boshqa manbalarda ham aytilgan. Demak, mana shu bizani Mingtepamizda ham shunday holat bo'lgan ekan. Buvijon, ayrim tarixiy manbalarda o'qiganman, do'stlarimdan ham eshitganman. Piskent tumaniga buyuk shoh va shoir Bobur Mirzo ham kelgan emish. Bu qanchalik rost? Haqiqatdan ham bu gap to'g'ri gap. Hazrat Bobur Mirzo Shayboniylardan yengilib Samarqanddan qaytayotganlarida Toshkentga ketishayotganda mana shu Mingtepada qarorgoh qilib shu joyda bir muncha vaqt bo'lishgan. Tarixiy manbalarda bu haqiqat, bu joy bor. Hattoki o'zlarining Boburnoma asarlarida ham Piskentda bo'lganliklari haqida yozib qoldirganlar. Buvijon, aytingchi, hozirgi kunda ushbu tepaliklarning qanchasi saqlab qolingan? Tepaliklar 80-yillarga borib turib yerlarni o'zlashtirish, yangi yerlar ochish munosabati bilan tepaliklarning ko'pchiligi buzib tashlangan. Shu buzilgan paytda ham bu joyda tarixiy g'ishlanman terilgan joylar ham bor.
buzib tashlandiyu, lekin u joylarda hozir bozorlar, mevazorlar barpo qilingan. Odamlar yashash uchun chiroyli manzillar, uy joylar ham qurilgan. Buvijon, Piskent tumanimiz tarixi va Mingtepa haqida bergan qiziqarli ma'lumotlaringiz, aytib bergan tarixiy voqealaringiz uchun sizga kattakon rahmat. Salomat bo'ling. Sanam sog' bo'lgin, salomat bo'lgin, o'qishlaringda omad.